Birinchi talablarga istamoq buki, ba'd urushdan qol ko'tarilsa, haddaqal bu xotir shumo muborak Ramazon kuni chakunki qolibdi, id uchun bir otashbas ba'd bo'lsa, shuni ko'proq bizning peshnodimiz, bir peshnodimiz shu. Umidvormizki, bu gapimiz agar suratik bilan tarafdan agar qabul bo'lsa, e'lomiyaga ham ato kelmoqchi. Dumin gapimiz, ikkinchi gapimiz buki, ba'd toliblardan biz istaymizki, joyiki amokini davlati bor, ta'sisoti omil manfaat bor, yo ma'sisoti xayriya bor, bularni ustiga ba'd hamlabat qilmasa, bularni mavrudi urushu qaror bermasa. Shu bir ikkita gapoyi muhimimiz borki, biz talashimiz shuki, ba'd bu gaplar e'lomiyaga ham kelsa va tarafi toliblardan ham biz qanoat bera olsak, toliblar ham bu bizni xostimizni darhaqiqat xosi hamma mardim Afg'oniston qabul qilsa. Afg'oniston hukumati bu shartlarga ko'nandi deb o'ylaysizmi? Nima uchun shu paytgacha ko'nmay kelyapti? Afg'oniston hukumati ko'nadi. Al-mushkul bergaki, janubi toliblar bularda hanuz omada bunga bo'lgan emaski, amroy nimani bilasiga, davlatni bilasiga o'ltirsa, katta mazara mushkul sherga. Agarda suratdaki biz amro toliblarni bilasiga bu natijaga, bu tavofiqqa biz yetishsak, otashbasni ustiga bidun shakki bu xosti davlat ham bor, xos hukumat Afg'oniston ham bor, bu xosti hukumat Afg'oniston ham qabul qiladi. Ayollarni haq-huquqlari bo'yicha ham masalalar ko'tarilyapti bu yerda, bunga qanaqa munosabat bildirasiz? Bugun bu masala ham bahs bo'ladiki, ba'd Ardishoyki 18 yil ichiga dastavorlayki Afg'onistonga kelgan, u jumlaga huquqi zan, huquqi shahrivandi, haq mardimi omi Afg'onistonni haqlari, buni bu bo'yicha atman birga bugun suhbat bo'ladi, bahs bo'linadi bu masala va ularga bu peshnohod bo'linadi. Kutayotgan natijalaringiz? Biz shunga umidvormizki, ba'd bir natija manki, haddaqalki shu mavzu otashbas ro'zoi id kuni bir muvaqqat, agar doimi bo'lmagan choqqa ham bir muvaqqat ham agar otashbasga biz agar muvaffaq bo'la olsak va toliblarga buni umidvormanki, toliblar bu gapni qabul ba'd qilsa, bundan izofa ba'd mardimi begunoni qonini ba'd to'kmasa, bu hamma hech qaysi bir bularni harakati urush qilmog'i, qaysi garchi bular dinni odrasidan bular urush qiladi, darhol hech qaysi din bu irtibotga bularga javoz bermaydi, bularni qilgan harakatlarini. Shu xotirdan biz umidvormizki, kelayotgan bayramga bular ba'd sulh uchun, otashbas uchun bular qanoat qilsa, qabul qilsa, tobir otashbas bilsaki, biz ham shu majlis, shu nishasi bir dastavur bilan xotima topsa.